Menga tosh otdi bir johil. Kechir yo Rab, kechirdim men. U quldir bandai g'ofil, kechir yo Rab, kechirdim men. Jahonda fitnalar bordir, adolat gohi nochordir. Adolat qil o'zing odil, kechir yo Rab, kechirdim men. Yomon bo'ldim, yomon bo'ldim. Xato o'qqa nishon bo'ldim. Xato qilgan emas qotil, kechir yo Rab, kechirdim men. Gunohidan o't ul jonning, so'ziga kirdi shaytonning. Ko'ngil aldanmoqqa moyil, kechir yo Rab, kechirdim men. Tutarman ul siniq odam, siniq iymonga motam. Diliga e'tiqod jo qil, kechir yo Rab, kechirdim men. U ham, men ham qiyomatda turarmiz lol xijolatda. Bo'lib dargohingda dohil, kechir yo Rab, kechirdim men. Kechir, yanglishmagan kim bor? Mening ham ko'p gunohim bor. Odamzod asli nokomil, kechir yo Rab, kechirdim men. She'r muallifi Erkin Vohidov. Ijroda Kamron Nur bo'ldi.